Endi funksiyalar grafiklarini chizishga doir misollar ko'rib chiqamiz. Birinchi misol y barobar sinus x qo'shib 4 funksiya grafigini chizing. Bu funksiya grafigini chizish uchun dastlab biz y teng sinus x funksiya grafigini chizamiz. Rasmda sinus x funksiyasining grafigi chizilgan. Sinus x qo'shib 4 funksiya grafigini hosil qilish uchun sinus x funksiya grafigini y o'qi bo'ylab 4 birlikka yuqoriga suramiz. Mana hozir rasmda ko'ramiz buni. Mana sinus x funksiya grafigi yuqoriga surilyapti. Mana necha birlikka surilgani ko'rsatilyapti. Mana 4 birlikka surildi. Natijada biz y barobar sinus x qo'shib 4 funksiya grafigini hosil qildik. Yana bir marta ko'ramiz. Mana 4 birlikka suryapmiz, yuqoriga suryapmiz. Bu yerda chunki qo'shuv 4 plus 4 bo'lganligi sababli yuqoriga surdik. Navbatdagi misolga o'tamiz. Endi ikkinchi misol. Y teng sinus x minus 3 funksiya grafigini chizing. Buning uchun ham biz dastlab sinus x funksiyasi grafigidan foydalanamiz. Rasmda sinus x ning grafigi keltirilgan. Endi sinus x minus 3 funksiya grafigini chizish uchun sinus grafigini 3 birlikka y o'qib bo'ylab pastga suramiz. Mana hozir rasmda ko'ramiz buni. Mana pastga surilib boryapti. Mana 3 birlikka pastga surildi. Natijada biz sinus x minus 3 funksiyasining grafigini hosil qildik. Yana bir marta ko'ramiz. Navbatdagi misol y barobar sinus x minus pi taqsim 2 funksiyasining grafigini chizing. Bu funksiyaning grafigini chizish uchun biz yana sinus x ning grafigidan foydalanamiz. Mana bu funksiyaning grafigi berilgan, mana yashil rangda rasmda ko'rsatilgan. Endi sinus x minus pi taqsim 2 funksiya grafigini chizish uchun berilgan grafigini x o'qi bo'ylab pi taqsim 2 birlikka 10 ga suramiz. Demak, sinusning grafigini 10 ga suramiz. Qancha birlikka? Pi taqsim 1 likka. Hozir rasmda buni ko'ramiz. Mana 10 ga surilyapti. Pi taqsim 2 birlikka surdik. Chunki bu yerda 10 ga surdik. Chunki bu yerda minus pi taqsim 2. Agar plus pi taqsim 2 bo'lganda biz chapga surgan bo'lardik. Mana natijada biz sinus x minus pi taqsim 2 funksiyasining grafigini hosil qildik. Yana bir marta ko'ramiz. Endi navbatdagi misol y teng sinus 4x funksiya grafigini chizing. Bu funksiya grafigini chizish uchun bu yerda ham dastlab sinus x funksiyasining grafigidan foydalanamiz. Sinusning grafigi chizilgan, mana yashil rangda ko'rsatilgan, rasmda ko'rsatilgan. Endi sinus 4x funksiyasining grafigini hosil qilish uchun sinus x ning grafigini x o'qi bo'ylab ikki tomondan 4 marta siqamiz. Mana rasmda ko'ramiz buni. Mana ikki tomondan siqilyapti. X o'qi bo'ylab 4 marta siqamiz. Mana sinus x funksiyasining grafigi x o'qi bo'ylab 4 marta siqildi va natijada biz y teng sinus 4x funksiyasining grafigini hosil qildik. Yana bir marta ko'ramiz. Mana sinusning argumentida necha marta siqilgani ko'rsatilib boryapti. Yani 4 marta siqildi va natijada biz y teng sinus 4x funksiya grafigini hosil qildik. 5-chi misol y teng sinus x taqsim 2 funksiya grafigini chizing. Bu funksiyaning grafigini chizish uchun ham dastlab y teng sinus x funksiya grafigini chizamiz. Rasmda bu funksiya grafigi bu funksiya grafigi chizilgan. Endi sinus x taqsim 2 funksiya grafigini hosil qilish uchun sinus x funksiya grafigini
x o'qi bo'ylab 2 tomonga 2 marta cho'zamiz. Nima uchun 2 marta? Chunki bu yerda 1 taqsim 2x. Ya'ni x taqsim 2. Mana hozir rasmda ko'ramiz buni. Sinus x ning grafigi 2 tomonga cho'zilyapti. Mana 2 marta cho'zildi. Natijada biz sinus 0.5x, ya'ni sinus x taqsim 2 funksiya grafigini hosil qildik. Yana bir marta ko'ramiz.